Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Bugungi uyimiz juda ham chiroyli bir xonadonni ko'rsatamiz. Demak, Sagdena yo'lida yoki Samkoch yo'li Sagdena hududi desek bo'ladi. Mana Sagdena bekatining oldida qurilgan yo'lning ustidagi novostroykadan bo'ladi. Mana bu domdan 4 xonalik xonadonni tomosha qilamiz. Buni 3-chi etajdan bitta kvartira qo'yganman, 3 xonalik. Bugungisi esa 1-chi etaj va dupleks variant palov qismi bilan sotiladi. Juda ham chiroyli remont qilingan. Mo'ljal 4-chi raddom, mana 4-chi raddomning ro'parasi hisoblanadi. Hozir ichkaridan bitta chiroyli qilib obzor qilamiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Qo'llab-quvvatlaymiz like'lar bilan. Do'stlarimiz bilan ulashamiz. Qani ketdik. Hurmatli do'stlar, uyimizning kirish eshigi mana bu. Главный eshik. Demak, podyezdni mana shu yerdan ko'rsatib o'taman. Kafelda bu podyezdni ko'rgansizlar oldingi videolarimizda. Shuni 3-chi etajda 2-3 xonalik uy ko'rsatganman. Demak, prixoshka qismi xo'p. Uyumuz chiroyli neoklassika remontda bo'lgan. Ayoqdagilarda kafelni ko'rishingiz mumkin. Topli pol sistemalari bor. Demak, 4 xona dupleks variant 160 metr kvadrat umumiy maydoni bo'ladi dupleks bilan, ya'ni podval qismi bilan. Mana bu patolog qismi bo'lar ekan. Mana bu joyda bitta ko'rsatib o'taman. Bu yer garderobni shkafni joyi hisoblagani uchun mana shu joyda kraska qilmagan, bu yerga shkaf o'rnatasiz, kim bo'lsa ham. Mana shu yerga bitta chiroyli qilib shkaf yasatib oladi. Qolgan joylar kraskada. Turistik kraska, neoklassika remontda. Tepada 3-ta spalni va sanuzel bor. Pastda bitta katta zal, kuxna, sanuzel pastda ham bor. Hozir xonalarni ko'ramiz. Video cho'zilmaslik uchun tez-tez ko'rsatishga harakat qilaman. Bu bitta spalni xohlaganlar deysizki, yoki vzrosli xonalar, kimga qanday bo'lsa, har bir xonamiz derazasi bor, guvohli xonalar yo'q, derazalar ko'chaga qarab turadi mana. Akvaronlar reshotkasi bilan. Bu yerda konditsioner o'rnatilgan va lyustra qo'yilgan. Polda esa laminatni chiroyligisidan tashlangan. Endi keyingi spalnini ko'ramiz. Demak, bu yerda 3-ta spalni joylashyapti birinchi etajimizda. Mana bu detski ekan, bu sal kichikroq bo'yinakiga nisbatan. Mana patologlari aytib o'tdim, har bir xonada deraza bor. Uyda hamma narsa qoladi. Bu yerda ham mana bitta spalni bor, mana. Bu kattalar uchun yotoqxonaga mo'ljallangan, mana bu yerda duv spalni kravatni o'rni bo'lsa kerak. Domofon sistemalarini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Va mana bu yerlar oyna qilingan mana shunday. Bu yerda ham konditsioner bor ekan. Va mana lyustrasi. Novostroyka, gilamlarda ham mana yaxshisini tashlangan. Xo'p. Tepadagi 1-chi etajdagi sanuzel mana bu joyda. Bu yerda dushavaya qilingan mana. Devorlar kafel qilingan, bu yoqda mana dushi. Ventilyatsiyani og'izi chiqyapti. Suvni yoqib ko'ramiz. Mana suv doimo bor bu yerda. Xo'p, pastga tushamiz, podvalga. Wi-Fi routerlar pastda turibdi. Xo'p, pastga tushish zinamiz juda chiroyli qilingan yong'oqdan. Endi pastdagi zalimizni ko'rib va oshxonasi va sanuzeli bor, shuni ko'rsatib beraman. Kadastr hujjatlari bor uyimizda, bemalol nomingizga o'tadi, naqd pulga sotilar ekan do'stlar. Bu past, birinchi, ya'ni podval qismi. Bu yerda zalni ko'rishingiz mumkin. Demak, zalda televizor, tomchikachilar, lyustra va kaminli pechka bor mana bu yerda. Mana. Va domofonimiz mana kamerasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ham bitta konditsioner qo'yilgan, demak, 3-chi konditsioner bo'ladi bu. Mana. Mehmonlarni bemalol mana shu joyga qabul qilib olasiz. Oshxona ham shu pastda joylashgan. Mana bu yer polnista kafel, pol sistemasi qilingan, hamma joyda sanuzelni bitta ko'ramiz. Podvaldagi sanuzelni jacuzzi vannalari bilan millicha qilingan kafellarda mana. Ajoyib kvartira, juda ham chiroyli, faizlik. Hozirgi kunda uyda hech kim yashamaydi. Va bu yoqdan oshxonani ko'ramiz. Oshxona ham har bir ayollarimizning orzusidagi oshxonalardan biri. Xolodilnik, mikropech, mikrovalnovka, gaz plita, yo'q, vetchkasi bor ekan, yo'qmi deb o'yladim, bor ekan. Fartuglar kafelda, mana bu naturalni toshmi ekan bilmadim. Bu stiralni mashinka, moykasi. Bu yerda shkafchik, mana duv kontrni katyol turibdi. Hozir bu yerda ham konditsioner bor mana. Va kullari ham bor. Bu yer ham polnista topli pol kafel qilingan devorlar. Podvaldan ham kirish eshigi bor, shuni ko'rsataman.
mana bu tomonda podest tomonidan kirish eshigi bo'ladi. Mehmonlarni bemalol mashinadan qabul qilishingiz mumkin, tepaga chiqarmasangiz agar. Mashina qabul qilib olasizmi podestga kirish qismi. Mana bu xona kotelni bo'lsa kerak. Mana bu yerda elektroshet, uyimizda isitish moslamalari, nasos, shunaqa narsalar turibdi. Mana shu uyimiz, demak, Samkoch Sagdianadir 4-chi raddomni ruprasi bo'ladi. Novostroyka dupliks variant 160 metr kvadrat, narxi 86 ming dollar yana savdo qiladi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Hammaga katta rahmat. Sog' va salomat bo'ling.